Har bir urushda askarning zirhga ehtiyoji bo'ladi. Mana bu maxsus kiyim shifokorlarning xavfsizligi uchun muhim. To'liq qurollangan holda jonlantirish xonasiga yo'l olish mumkin. 2 soatlik ish oson emas. Bu hamshira qaro terga botgan holda chiqib keladi. COVID-19 virusiga chalingan va ahvoli jiddiy bemorlarga muttasil tinchlantiruvchi dorilar, suyuqliklar berib turiladi. Sun'iy ventilyatorlar o'pkaga eng zarur bo'lgan kislorodni yetkazib beradi. Maxsus kiyim shifokorlarni himoya qiladi, ammo shu bilan birga xalaqit ham beradi. Eshitish qiyin va sezgilaringiz o'tmaslashib qoladi. Eng qiyini muloqot. Xavotir hissini kuchaytiradi. Qo'rquv ham bor. Ammo men ko'proq bemorlar haqida o'ylashga tirishaman. Shunday qilganingizda qo'rquv hissi kamayadi. Mana bu xonada nafas olishga qiynalayotgan bemorlarning hammasi 65 yoshdan tepadagilar. Ular eng ko'p yordamga muhtoj. Virus chekinganda jilmayishga ham fursat topiladi. Jonlantirish bo'limiga olinayotganlar ahvoli o'ta og'ir bo'lganlar. Ularning omon qolish qolmasligini aytish qiyin. Ammo ana shu og'ir xastalar ham tuzalishni boshlaganida bu biz uchun bir mukofot. Janubiy Koreya sog'liq rasmiylariga ko'ra, mana bu eng muhim narsa. Virusdan bir qadam oldin yurib, bemorlarni vaqtida tekshirish. Shifokorlar hozirda virusning ikkinchi to'lqinidan xavotirdalar. Birinchi to'lqindagidek javob qila olamizmi? Bemorlar soni 5 barobarmi yoki 10 barobar ko'p bo'ladimi? Buni bilmayman. Hech kimda immunitet yo'q. Dunyo olimlari bir bo'lib tezroq shifo va vaksina o'ylab topishlari zarur. Chetdan kelayotgan yangi tahdid ham bor. Hozirda Amerika va Yevropadan qaytib kelayotgan minglab odamlar tekshirilmoqda. Janubiy Koreya hozir yengilroq nafas olayotgan bo'lishi mumkin, ammo hammasi tugadi deyishga hali erta.